Assalomu alaykum, hurmatli 6/24 Telegram kanali obunachilari, hurmatli onajonlar. Biz sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz va ushbu chiroyli gullarni farzandlaringiz nomidan qabul qilgansizlar. Biz sizlar uchun qancha ta'rif bildirsak, qancha sizlarga xizmat qilsak ham, barcha farzandlar nomidan, o'g'il-qizlar nomidan chiroyli gullarni har bitta onajonlarimizga taqdim etamiz. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Onajonlaringizni, yaqinlaringizni tabriklash istagi sizda paydo bo'lsa, pastda raqamlarimizni qoldiramiz. Bemalol biz bilan bog'lanib, mana shunaqa chiroyli gullar bilan mehribon onajoningizni albatta ko'ynidan olamiz. Salomat bo'ling. Sizlar uchun xizmat qilishdan mamnunmiz. 6/24 uchun Abbosbek yo'ldosh bilan maxsus.